Assalomu alaykum hammaga, hurmatli ingliz tili o'rganuvchilari va ularning ota-onalari. Men hammalarga tanish bo'lgan Shadowing 2.0 sistem ingliz tilini o'rgatishdagi sistemasi bo'yicha ekspert Avaz Botir hisoblanaman. Bugun sizlar bilan mana kursni boshlaganimizga salkam 3 oy bo'ldi. Shu vaqt ichida o'sha bizda Shadowing 2.0 sistemasi bo'yicha o'qigan o'quvchilar nima narsalarga erishdi? Ularda oldin qanaqangi muammolar bo'lgan va nimaga onlayn da biz shadowing sistemasini o'qitmoqdamiz va uni afzalli taraflari to'g'risida qisqacha gapirib o'tmoqchiman. Xo'p, birinchi bo'lib, qanaqa muammolari bor edi bizning kursimizga kelgan o'quvchilarimiz, aynan shadowing bo'yicha o'qiganlar. Sizlarchi ular. Ba'zilarida juda ham ko'p so'z boyligi bo'lgan. Ya'ni ularni qaysi o'zbek tilidan men so'rasam, aytib bera olishgan yoki ingliz tilidan mana shu so'z nima desam bilishgan, lekin uni xayoliga ham keltirish olmagan, qanaqa qilib uni haqiqiy ingliz tilida speechda, suhbatda foydalana olish. Yoki grammarni tugatib tashlashgan, 2 marta tugatishgan, 3 marta tugatishgan, testlarda natijasi ham yaxshi bo'lgan, lekin men oddigina qisqacha savol yoki o'zi haqida nimadir so'ragan paytimda ularda muammo bo'lgan, javob qaytarish olmagan, chunki angliski rechishi ularni qulog'i to'g'ri qabul qilmagan, ya'ni untrained ear, ya'ni qulog'i o'rganmagan bo'lgan. Hamma muammolarni ko'rib chiqdik. O'sha shadowing bo'yicha keyin ular hozirda polnotsenni o'qiganlar, ya'ni hamma etilgan narsalarni qilib, joy-joyda bajarib, ya'ni kechiktirmasdan, bir hafta, ikki haftaga olib yurmasdan, hammasini vaqtida qilgan o'quvchilar nimalarga erishdi? Ular birinchi bo'lib ingliz tilida muloqot qila olishadi hozir. Ya'ni men gapirsam, ingliz tilida javob qaytara olishadi, ya'ni oldingidek tushunmadim, boshqa emasdi, gaplarimni tushunishadi. So'zlarni juda ham osongina yodlay oladigan bo'lishdi. Biz metodlarimizdan foydalanib hamda uzun-uzun gaplarni bemalol tuza oladigan va uni suhbatida o'zini gapida qo'lla oladigan bo'lishdi. Bular umuman qilib aytadigan bo'lsak, ingliz tilida va yana aksent, ma'lum bir aksentni oldin ular juda ham qaysidir aksentda gapirishni bilishmagan, ya'ni yoki Britaniya yoki Amerika yoki Kanada yoki Avstraliya qaysidir aksentligi umuman ularning speechidan, ya'ni suhbat gapidan bilib bo'lmagan. Ular jinoiy o'zbek tilidagi aksentda gapirishgan. Ya'ni so'z ingliz tilida, lekin talaffuzi umuman boshqacha, tabiiy eshitilmagan. Hamda so'zlarni gapirganda dona-dona qilib, uzib-uzib etishgan yoki bironta savol so'ramoqchi bo'lsa, ularni ohangida hech qanaqangi emotsiyasidan bilib bo'lmagan u odam savol so'rayotganini. Bu hamma muammolar o'rganib chiqib, shadowing bo'yicha ular shu muammolarni yengib o'tishdi, yo'qotishdi. Hozirda jinoiy ma'lum bitta aksentga yo'naltirilgan talaffuz ham hech qanaqa chalkashlasiz, bitta talaffuz tanlab olishgan, so'zlarni bemalol cho'zib, bu so'zdan ikkinchi so'zga to'xtamasdan aytib keta olish, umuman olganda ingliz tilida o'ziga komfort hosil qilishdi. O'sha hamma vazifalarni aytilgan vaqtda bajarib, kechiktirmasdan bajargan o'quvchilar, ya'ni komfort. Sizda qaysidir tilda komfort hosil bo'ldimi? Comfort zone deymiz. O'sha komfort hosil bo'lgandan keyin undan keyingi steplar, qadamlar juda ham tezlashib ketadi, ya'ni juda ham osonlashib ketadi. Qisqacha example misol berib ketaman. Masalan, rus tilida o'ziga komfort topib olgan odamlar, qanaqadir kinolar ko'rib, umuman grammatika hech narsa o'qimagan, deyarli hech narsa o'qimagan, shunchaki rus tilida ma'lumotlarni, masalan, o'qishga qiziqqan, qanaqadir yangi telefon chiqsa, odzivni rus tilida ko'rgan yoki multfilm yoki kino, o'sha odamda bizda hosil bo'lgan komfort bilan albatta taqqoslash uchun ancha minimallik qiladi, lekin o'sha odam hech qanaqa grammatikasiz yangi so'zlarni bemalol o'rganib ketaveradi rus tilida. Chunki unda komfort bor, unda qo'rqish yo'q, komfort bor. Qaysidir yangi so'z yetsa, u hech qanaqangi usul qidirmaydi. Xo'p, bu nima degan ekan deb, uni shunchaki o'rganib ketaveradi. Xuddi shu komfortni biz, albatta bu juda ham kichkina misol, ingliz tilida hosil qildik o'quvchilarda. Endi bu komfort orqali bemalol bundan keyingi yana qiyin-qiyin, hozir albatta elementary, ya'ni bazaviy ingliz tilini ko'rib o'tdik ular bilan. Daily conversation degan kurs bo'yicha, daily conversation ya'ni kundalik suhbat. Biz hozirga kelib o'quvchilar bemalol xohlagan mavzusida kim bilandir kundalik suhbat olib bora oladi. Ma'lum bir darajada. U restoran bo'lsin, masalan, hozir aytaylik, u odam hozir shu kursimizni hozirda o'qiyotgan odam chetga bordi deylik, qaysidir chet til o'qishida yoki ish bilan borgan bo'lsa, u bemalol restoranda o'zini tushuntira oladi yoki ishi bo'yicha bemalol ingliz tilida gapira oladi. Biror narsa xarid qila olish bo'lishi mumkin. O'qishda ustozlari bilan gaplashish, ya'ni barcha shu barriyeralarni yengib o'tdi. Bundan buyog'iga, ya'ni qiyin-qiyin, ravon, adabiy
qismlarini ham o'tib boshlaymiz ingliz tilida. Endi u narsa ularga juda ham oson kechadi. Ya'ni bironta narsani ikkinchi marta qilish uchun shart bo'lmaydi, chunki ularda komfort bor. Ingliz tilidagi hamma qo'rquvlar, ulardagi miflar, boshini o'sha chalkashtiradigan har xil savollar hammasiga javob berib bo'lingan. Endi ular shunchaki keyingi qadamni osongina qo'yib ketaverishadi, ya'ni orqaga qaramagan holda. Bularning hammasiga biz Shadowing 2.0 orqali erishdik. Praktika orqali va u albatta Shadowing 2.0 ni o'zini ta'riflaydigan bo'lsam, ancha vaqt ketadi. Bu Shadowing 2.0 nomidan juda ham sodda ko'ringani bilan, siz bu juda ham ko'p qadamlarni o'z ichiga oladi. Shu qadamlarni hammasini biz bosib o'tdik. Endi onlayn. Nimaga aynan onlaynda hozir biz katta fokus berdik o'qitishda? Nimaga offlaynga yana, mana offlaynga qaytishlar boshqa bo'lgani bilan offlaynga qaytmaymiz, chunki o'quvchilarimiz juda ham ko'p. Central Asian countries, Markaziy Osiyodan bor, ya'ni bilasizlar, Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston va SNG davlatlari, Ozarbayjon va Yevropadagi ba'zi bir o'quvchilar bor, Shvetsiya, Avstriya, yana ba'zi bir davlatlardan yoki Osiyodagi davlatlar, Koreya, Malayziya va yana qaysidir davlatlardan. Bularning hammasini biz shu kursda o'qityapmiz. Ya'ni bu degani, sizni o'sha farzandingiz bir vaqtni o'zida boshqa davlat, nima deydi, boshqa davlat fuqarolari bilan ham o'qishni boshlaydi. Ya'ni darsdan tashqari ular o'ziga speaking club, ya'ni razgovorni klub uyushtirishi mumkin Zoomda o'ziga alohida ochib. Ya'ni ular yana ham kommunikatsiya, muloqotni kuchaytirishadi shu holatda. Va agar biz offline, agar men offline o'qitgan bo'lganimda bo'lsa, bular bu imkoniyatdan foydalanisha olmagan bo'lardi. Ya'ni siz O'zbekistonni qaysidir qishloqda bo'lishingiz mumkin, viloyatida bo'lishingiz mumkin yoki Tojikistonni O'zbekistonga chegaradosh yoki Qirg'izistonni O'zbekistonga chegaradosh. Albatta, bu yerga kelib, kichkina bir hududga kelib o'qish imkoni sizga vaqt, pul, mumoganda o'zini hech kim qilmagan bo'lardi. Shuning uchun ham onlayn inglizda aytganida from the comfort of your home. Ya'ni shunchaki uyingizdan turib, yo'l kira, hech qanaqa boshqa narsaga vaqt sarflamagan holda, xuddi o'sha atmosfera bilan. Kerak bo'lsa undan ham effektivni atmosferada o'rganishingiz mumkin ingliz tilini. Va yana aytganimdek, masalan, hamma kuchli odamlar baribir shaharga shoshadi. U ingliz tili o'qituvchisi bo'lsin, u IT-shnik bo'lsin, boshqa bo'lsin. Xuddi masalan, men ham Toshkentda joylashganim, siz o'sha o'zingizni hududingizda xuddi shu sistema bo'yicha ishlaydigan odam topa olmasligingiz mumkin. Shuning uchun ham mana onlayn afzallik tarafi, siz endi uni o'shatdan turib, sizga kerak bo'ladigan narsa shunchaki internet. Shu orqali bir xil shaharning eng qoq markazidagi odam olayotgan bilim bilan qaysi joyda eng chetda, chekka hududda joylashgan bo'lsangiz ham xuddi shu bilimni bemalol qiyinchiliksiz olishingiz mumkin. Mana onlaynni afzallik taraflari. Biz onlaynni yana ham rivojlantirib boramiz. Onlayn juda ham effektivni, vaqtni tejaydi, yo'l kiraga bo'lgan va umuman O'zbekiston, nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyo hududlari, endi o'z davlatimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, O'zbekistonda hamma hududidagi odamlar shu kuchli sistemadan bemalol o'rganishi mumkin. Ya'ni uning uchun albatta shaharga kelib, ma'lum bir vaqt sarflab, qaysidir o'sha 2-3 yil boshqa tizimda o'qib turib, keyin shaharga o'qishga yoki masalan litsey yoki o'qishga kirgandan keyingina, "O, mana endi bu usulni o'qiyman" qo'shimcha vaqt sarflash shart emas. O'sha yerdan turib, birdaniga siz Shadowing'dan boshlashingiz mumkin. Mana bu onlaynni juda ham katta yutuqlar. Albatta, biz bu narsani o'sha pandemiya davrida o'ylab ko'rib, hammasini va bildikki, onlayn juda ham katta afzalliklarga ega. Va masalan, offlaynda endi shaharni o'zini qaraydigan bo'lsak, o'sha shahardagilar uchun ham qanaqangi onlayn afzallik taraflari bor. Masalan, offlaynda keladigan bo'lsa, qanchadir vaqt yo'lga ketadi va albatta ozgincha pul ketadi yo'l kira uchun. U abet qilishingiz mumkin yo'lga, shunchaki uyga to'g'ridan-to'g'ri qaytmasligingiz mumkin yo'lda, yana ko'p vaqtingiz ketib qoladi. Shuni hisobiga onlaynni plus taraflari, xohlagan joyingizda daje masalan ba'zi payt kamera siz uchun kerak emas, kamerada siz o'zingizni ko'rsatishingiz dars mobaynida. Bu degani, kerak bo'lsa siz qaysidir ish bilan boshqa joyga ketgan bo'lsangiz ham dars qoldirishingiz shart emas. O'shatda o'zida darsni bajarib ketishingiz mumkin. Va eng qizig'i, yana biz o'sha videolar hammasini video qilganimiz uchun onlayn darslarimizni, siz ishda bo'lib qolishingiz mumkin. Kechasi 1-2 da bo'lsa ham bemalol o'shani ko'rib, temol 24/7, ya'ni 24/7 customer service deyiladi ba'zi bir organizatsiyalarda, teacher service, ya'ni 24/7 savollaringizni menga berishingiz mumkin va u savollarga javob olishingiz mumkin. Mana onlaynni umuman olganda afzalliklari countless, ya'ni sanoqsiz. This is what I wanted to say.
Bugungi aytmoqchi bo'lgan gaplarim shulardan iborat edi. Bu videoni ko'rib, o'zingizlar uchun xulosa chiqaringlar va albatta yana o'quvchilarimizdan kelgan feedback va xulosalarni hammasini Instagram sahifalari, YouTube'larda kuzatib borishingiz mumkin. Oldingi videolarda ham joylangan. And what can I say? I'll see you guys in my lessons. Have a good day.